Premium va biznes klass uyda yashamoqchimisiz? Yunusobod Residence'dan sizga taklifim bor. Arendaga berilayotgan ikki xona, yangi remontdan chiqqan mebel texnikalari bilan свежий uyimizda yashashingiz mumkin. Arenda puli juda ham arzon. Bu turar joy majmuasi uchun juda ham arzon va qulay. Marhamat, ko'ramiz. Podyezddan kiraverish eshigimizni ostonamizda juda ham katta, keng qilingan. Uyimiz juda ham yorqin ranglarda foydalanilgan. Uy sizni quchoq ochib kutib oladi. Yotoqxonamizni juda ham katta, keng, shinamgina. Marhamat. Yotoqxonamizni yonida shundoq санузел joylashgan. Bu yoq tomonimizda oshxona, oshxonamizni juda ham katta qilingan, keng, bemalol. Keyingi xonamiz zal, mehmonxonamizni juda ham ajoyib. Marhamat. Bu yoq tomonimizda ajoyibgina balkonimiz bor ekan. Shunaqa uchta tomonlama oyna aylanasiga va uyi hovlini hamma tomoni ko'rinar ekan. Bor, juda ham ajoyib. Yunusobodda deyarli hamma joyi ko'rinar ekan. Mana bu manzarani bitta kameraga olib qo'ying. Demak, uyimizda ikki xonali, yangi remontdan chiqqan, hamma mebel texnik sharoitlari bor. Yunusobod Residence'da joylashgan, 9 qavatlini, demak, 3-qavatida joylashgan uyimizda narxi juda ham qulay, juda ham arzon. Ya'ni bu joy uchun juda ham arzon. $700 bemalol yashashingiz mumkin oylik to'lov. Ana shu nomerga telefon qiling.